Darsimiz tugadi. Kelyapti, o'yin o'ynaylikmi sizlar bilan? Kim tanga otadi? Chiqing. Xo'p, o'yin shunaqa bo'ladiki, so'm taraf tutsa sizlar yutasizlar, gerb taraf tutsa men yutaman. Otingchi. Agar omad gerb taraf tutsa, 10 minut dars bo'ladi. Yaxshi, bu qanaqa taraf? So'm. Kim yutdi shunda? Biz. Ha, bu so'm tarafimi? Ha? Ha, bu so'm tarafimi? Yaxshilab qarangchi. Gerb aka. Qanaqa taraf ekan bu? Gerb tarafimi bu? Ustoz всегда прав. Ustoz nima desa shu bo'ladi, tushundingmi? Toshbaqa uchadimi desam, ustoz pastlab uchadi deysan, tushundingmi? Давай 10 minut dars, o'tiringlar. Hammasi честный bo'ldi-yu, to'g'rimi? Bu safar omadlaring kelmadi. Ozgina miyangizni bir o'q temir boshingiz bilan urishib qolganmisiz yo? Keyingi safar kelib bo'ladi, xudo xohlasa. O'lay, agar hozir miyam qisib qolyapti, to'g'risi, yomon jahlim chiqyapti lekin. Yo, bular alam qiladida, bular. Честный bo'lmagan bo'lsa ayting.